Assalomu alaykum. Ayni damda siz mahalla tele radio kanalining reportyor dasturini tomosha qilyapsiz. Demak, biz bilan birga qoling. Ko'rib turganingizdek, Oq kema asari O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan san'at arbobi Olimjon Salimovning insidirovkasi asosida bugun sahnalashtirilyapti. Qozog'iston rejissyori taklif etilgan aynan Oq kema asarining sahnalashtirganining guvohi bo'lamiz. Hozir Fatxulla Masudovni ham uchratyapmiz. Fatxulla aka, siz doim shunaqangi hammani assalomu alaykum. Hamma muxlislarni, teatr shinavandalarni doim shunaqa chiqib kutib olasizmi? Endi bu bizning vazifamiz. Uy egasi albatta uyga keladigan mehmonni chiqib yaxshi kayfiyatda, bir shirin so'zlar bilan albatta bir kutib olish kerak. Chunki uy egasi doim bizning o'zbek qonimizda bu narsa bor. Bugun mana biz uchun katta bayram. Bu mana bir necha oydan beri mehnat qilingan mehnatimizni mahsuli muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev Chingiz Aytmatovni 90 yilligini nishonlash to'g'risida juda katta qaror qabul qilib, biz ijodkorlarga, san'at va madaniyat xodimlariga katta bir topshiriqlar berdilar. Va biz O'zbek Milliy akademik drama teatri O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi boshchiligida Chingiz Aytmatovning Oq kema spektaklini sahnalashtirdik va bugun 8-aprel kuni 2-premyera kunimiz. Bu biz uchun katta bayram. Chingiz Aytmatov sevimli adib. Bu adibni biz sevamiz, bolaligimizdan o'qiganmiz va Oq kema spektakli hali uzoq yillar teatrimizda spektakl yashaydi. Chunki bu aktyorlarimiz ham sevib ijro etishdi. Bolaligimizdan sevamiz bu asarni va Chingiz Aytmatovni boshqa asarlarini ham hozir mo'jiza qilyapmiz. Aha. Demak, ayni damda bizni tomosha qilayotgan qadrli muxlis, aziz teletomoshabinlar, nazarimda Fatxulla Masudovning mana shu ishini aynan barcha tomoshabinlarni, teatr shinavandalarini eshik tagida xassakashlarga o'xshab kutib olishi sizlarga ham o'rnak bo'ladi degan umiddamiz. Bu faqat yaxshi narsa, chunki har kungi bo'ladigan premyeralar bu o'sha teatrni direktorini bolasini uzatayotgan qiz bo'lsa qizni uzatayotgan yoki bo'lmasam o'g'ilni uylantirayotgandek gapda, to'g'rimi? Spektakl bu oson emas premyera. Albatta, har bitta premyera biz uchun katta bayram. Masalan, har bitta premyeraga alohida tayyorgarlik ko'ramiz. Mana bugun Xudo xohlasa premyeradan avvalgi chiqishlar, aktyorlarni bu yerda foyeda uchrashuvlar, tomoshabinlarimiz bilan birga rasmlarga tushishlar. Bu katta bir bayramona tusda xalqimizning kayfiyatini yuqoriligi, teatrga bunaqa oqib kelishlar, bu bizning baxtimiz. Ko'rib turganingizdek, bugun aynan qozoq va o'zbek rejissyorlarining hamkorligi bilan hamda aktyor aktrisalar bilan mana bu kabi chiroyli premyeralarning tashkil etilishi bu albatta mana shu do'stlikning yana bir nishonasi hisoblanadi. Biz esa ayni damda O'zbekiston xalq artisti Yoqub Ahmedov hamda Feruzbeklarni davrasidamiz. Yoqub aka, bugun kayfiyatingiz juda ham boshqacha. Juda ham boshqacha, juda ham boshqacha. Sababi demayman, chunki sababi ayon. Ayon, bayram. Katta bayramingiz muborak bo'lsin. O'zingizga ham muborak bo'lsin. Katta bir bayram, teatrimizning bayrami. Uchta buyuk xalqning bayrami. Qirg'iz xalqi, qozoq xalqi, o'zbek xalqi. Chunki biz buyuk bir qirg'iz yozuvchisi Chingiz Aytmatovni asarini sahnalashtirdik. Kecha katta bir premyera bo'lib o'tdi, muvaffaqiyatli o'tdi. Shu bugun mana o'zimiz yana mehmonlarni kutib olyapmiz. Bu asarni qozog'istonlik yaxshi bir rejissyor Rahimov sahnalashtirdi. Abubakir. Abubakir Rahimovda. Va o'zbek teatr sahnasida bu spektakl Xudo xohlasa uzoq umr ko'radi degan umiddamiz. Aytganingiz kelsin ustoz, chunki xalqimiz ham bilishadi, aynan 3-avgust kuni yurtimiz rahbari o'sha bo'lib o'tgan video selektorda yurtimizning ziyolilari, ijodkor xalq bilan uchrashgan paytlarida aynan mendan sizlarga nima kerak? Men sizlarga hamma sharoitlarni qilib beraman. Faqat tomoshabinlar zal bilan liq to'la bo'lsin. Bundan tashqari jamiki qilinayotgan hamma ishlarimiz faqat ezgulik va mana shu xalqni ma'rifatli, ma'naviyatli qilish yo'lida qilayotgan sa'y-harakatlar bular. O'sha prezidentimiz jon qo'ydirib aytgan gaplari, sizlar faqat ijod qilinglar, qolganini bizga qo'yib beringlar dedilar. O'sha ijod qilinyapti. Tomoshabin zalimiz liq to'la. Bu milliy teatrimizni katta bir yutug'i va o'zbeklarni naqadar teatrni yaxshi ko'rishini isbotidir. Yana bir narsa, Yoqub aka, bilasizmi, kuni kecha 2-aprel kuni yurtimiz rahbarini
qarori qabul qilindi. Bu ham bo'lsa buyuk adib va jamoat arbobi Chingiz Aytmatov tavalludining 90 yilligini yurtimizda keng nishonlash tadbiri edi. Va O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi ham mana shuni chora-tadbirlar dasturini ishlab chiqdi va bu chora-tadbirlarni ilk qaldirg'ochini bugun biz O'zbek Milliy Akademik Drama teatrida guvohi bo'lyapmiz. Albatta, albatta. Hali Milliy teatr yurt uchun, xalq uchun xizmatini juda ko'p qiladi. Bunga iymonimiz komil. Rahmat Yoqub aka, sahna sari yo'l olamiz. Qadrli muxlis, ta'kidlab o'tish joizki, ayni damda respublikamizda faoliyat ko'rsatayotgan 37 ta teatrlarda barcha-barchasida bugun Chingiz Aytmatovning asarlari sahnalashtirilyapti. Ha, darvoqe, bugungi kunda 16 ta teatrda Chingiz Aytmatovning asarlari sahnalashtirib bo'lindi. Biz esa bugun Oq kemaning bugungi kundagi premyerasi sari yo'l olamiz. Мы очень благодарны руководству Республики Узбекистан, в особенности уважаемому Шавкат Мирамоновичу, за то, что совместно с кыргызской стороной в этом году узбекская сторона планирует крупные такие масштабные празднования 90-летия великого кыргызского писателя, выходца из Центральной Азии, Чингиз Туркулович Айтматова. Символично, конечно, что именно в проходе, что премьера идет в Узбекистане, задействованы артисты из Казахстана. Вот. Нам это дает основание говорить о том, что Чингиз Туркулович это не только считается, как говорил гражданином Кыргызстана, да? Он себя считал выходцем Центральной Азии. И вот именно постановка такая совместно кыргызско-узбекско-казахская говорит, подтверждает его слова. Мы очень рады за это узбекской стороне и казахской стороне. Надеюсь, что именно эта премьера будет успешной, пройдет. Вот. Пускай она будет не первая и не последняя. В последующем мы также надеемся, что будут обмены между нашими культурными центрами, как и у нас в Бишкеке, так и в Аше и в казахских, на казахской стороне, конечно. Харгель. Taqdimot marosimlarida mana bu kabi kitob rastalarini tashkil etilishi bu faqat nur ustiga a'lo nur. Buni qarangki, bugun mana shu kitoblar orasida buyuk adib va jamoat arbobi Chingiz Aytmatovning Asrni qaritgan kun degan romani ham chop etilganligiga mana guvoh bo'lib turibmiz. Buni nazarimda o'qimagan o'zbek kitobxoni bo'lmasa kerak. Chunki Chingiz Aytmatovning asari ham asrga tatigulik ijoddir albatta. Ko'rib turganingizdek, taqdimot marosimida turli soha vakillari ham ishtirok etishyapti. Gulchehra opa, sizni ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Men o'ylaymanki, mana shu bugungi albatta Chingiz Aytmatov endi bu katta bir qalbli inson, buyuk adib, ulkan jamoat arbobi. Bu nazarimda ikki xalq o'rtasidagi do'stlikni ham bir belgisi bo'lsa kerak, to'g'rimi? Albatta, Chingiz Aytmatov butun dunyo xalqlarini buyuk yozuvchilardan bittasi. Bu spektakli eng yaxshi tomoni shundaki, birinchidan o'sha qaror chiqqan paytga to'g'ri keldi. Masalan, qarori birinchilardan bo'lib O'zbekistonning birinchi teatri, o'sha Otaxon teatrimiz, Milliy akademik teatr qarorga javob berdi deb o'ylayman. Asari qiziqarli tomoni uchta xalq vakillari bu asarni o'rtada qo'yishyapti. Masalan, qirg'iz adibi Chingiz Aytmatov eng zo'r asarlardan bittasi bo'lsa bu Oq kema. Bu milliy teatrimizda o'zbek aktyorlar tomonidan ijro etilayotgan bo'lsa, spektaklni qozoq rejissyori sahnalashtirgan. Demak, bu uchta xalqqa Chingiz akaga ehtiromi, o'sha o'zbek xalqini, o'zbek san'atkorlarini eng birinchi ehtiromi. Hali bu davom etadi deb o'ylayman. Aytganingiz kelsin, Gulchehra opa, biz sizni yana mana shu teatrni tomosha qilganingizdan keyin yana suhbatga tortamiz. Chunki eng avvalo ishni ko'rish kerak, undan keyin esa gapirish kerak, to'g'rimi? Lekin biz bilamizki, Chingiz Aytmatovning barcha yaratgan asarlari hech bir muhokamasiz ham bu haqiqatdan adabiyotimizni eng ulkan asarlaridan biri. Chingiz akaning asarlari haqida yomon sahna asari yaratib bo'lmaydi asarlar bilan. Yomon film olib bo'lmaydi, chunki har doim biz o'zimiz ko'p gapirib kelamiz, dramaturgik asos o'sha adabiy manba zo'r bo'lsa, baribir yaxshi asar qo'yiladi. Bu bir tomondan, ikkinchi tomondan farzandlarimiz uchun ham yaxshi. Masalan, Oq kemani o'qimaganlar,
spektaklini ko'radi va spektaklini ko'rgandan keyin shu kitobni yana bir marta o'qish ishtiyoqi paydo bo'ladi. Bu chaqirib yaxshi dam oling. Biz esa ayni damda yana bir necha muxlislarimizni ham suhbatga tortish niyatimiz bor. Nima deb o'ylaysiz? Mana shu Oq kema asarida endi ko'pincha bizni xalqimiz maishiy mavzularga o'rganib qolgani, bugun Oq kema bu falsafiy asar. Nima deb o'ylaysiz? Zerikmasmikansiz? Yo'q, zerikmayman. Chunki spektaklni o'zim yaxshi ko'raman. Talabalarim bilan keldim. Shu bolalaringizga shuni o'qishni tavsiya qilganmiz ona sifatida. Tavsiya qilganman, talabalarimga ham tavsiya qildim. Kecha reklamasini ko'rib juda ham xursand bo'lib, o'shib keldik. Menimcha bugun siz Oq kemani ko'rganingizdan keyin albatta yana o'zingizning farzandlaringizga ham Chingiz Aytmatovning Oq kemasini o'qitirasiz, to'g'rimi? Albatta o'qitiraman. Biz esa sizga ishonamiz. Reportyor dasturidasiz. Aytingchi, bugun siz mana chol obrazini hozir ijro etyapsiz-da Farhod aka. Endi Farhod Abdullayevni o'zini bir katta falsafiy olami bor. Nima deb o'ylaysiz? Mana shu falsafangizni bu yerda ham ishlata oldingizmi? Va umuman o'zi yoshligingizdagi o'qigan Oq kema asari bilan bugun o'ynayotgan asaringiz orasida qanaqa bir bog'liqlikni ko'ryapsiz? Men hech qachon o'ylamagan edim Oq kemani bir paytlar o'qiganman, kelib shuni shu sahna asari bo'ladi-yu, men uni o'ynayman, chalib o'ylamagan edim. Lekin menga yoqadi bu qahramon. Menga yaqin qahramon. O'shaning uchun men birinchi menga bu rolni berishgan hayron qolganim yo'q. Endi hozir hayajonda men Chingiz Aytmatov. Bu dunyo tanigan adib. Shuning uchun mas'uliyati ko'p, hayajoni ko'p. Hozir men hech qilgan emasman. Hozir qarang, oddiy narsa qalpog'im yo'qolib qoldi. Topa olmayapman hozir shuni. Demak, shundan siz hozir hayajondasiz, ko'rib turibman bu narsani, lekin men sizni keling, mana shu sahnaga chiqishingizdan oldin sizga kayfiyat bag'ishlamoqchiman. Yuring, qalpog'ingizni balkim birga qidirarmiz. Lekin Farhod aka, bilasizmi, bitta o'xshashlik tomonini men sizga aytib ketaman. Sizni aynan ko'z qarashlaringizda, ko'zingiz tutilishlarida ham o'sha aynan qozoq aktyor-aktyor, qozoq chollariga o'xshagan bir obrazingiz bor-da, endi tipaj deymiz. Hammamiz bitta urug'mizku. Hammamiz bitta, bir-birimiz qalpoq kiyamiz, o'zgaramiz, shu xolos. Ilohim, qalpog'ingiz topilsin. Abubakir aka, qalpoqlari yo'qolib qopti cholimizni. Endi nima bo'ladi? Grimyornida edi, yo'q, hozir topa olmayapman shuni. Bu qanaqa bu qozoqchami bu? Ha? Qo'shlar kiyaver. Qozoq qirg'in. Yaxshi. Demak, ko'rib turganingizdek, hozir tayyorgarlik ishlari juda ham qizg'in davom etyapti. Lekin biz o'ylaymizki, cholni albatta qalpoqlari topiladi. Biz esa sahna sari yo'l olamiz. Qani ketdik. Biz har galgidek mana shu O'zbek milliy akademik drama teatrida kelganimizda Baxtiyor To'rayevning ishlarini ko'rib qalbingiz yayraydi. Ayni damda ular ham juda ham bandlar, lekin biz ularni suhbatga tortamiz. Baxtiyor aka. Assalomu alaykum Baxtiyor aka. Yaxshimisiz? Ish bilan juda ham bandsiz. Aytingchi, bugungi qurilgan sahna o'zi kimning falsafasiga ko'proq asoslandi endi bu? Bu asar falsafiy bo'lgani uchun menga yaqinroq. Bu Oq kema degani o'sha go'dakkina bolajonning bir dunyosi. Oppoq kema, buni orzusi. Bu orzu Chingiz Aytmatovni ham orzusi deb men qabul qildim. Oq kema kichkinagina mo'jizgina Oq kema bu bizani kichkinagina oppoq sayyoramiz deb men qabul qildim. Shu uchun mana oppoq bir tabiatni bir dunyoni bir gardishi qilib olib shuning ichida tanho qolgan bolajon haqida. Faqat tabiat bilan do'stlashadi. Atrofidagilar uni qabul qilolmaydi, bu ham ularni qabul qilolmaydi. Shu uchun bu tanho bolajon hayoti, dunyosi va shu tabiatga o'zini beradi bolajon. Yaxshi, Baxtiyor aka, bilasizmi, ko'pincha rassom bilan rejissyor fikri ikki xil chiqishi mumkin-da. Lekin sizda ko'pincha, masalan, shaxsan Baxtiyor To'rayevni o'zida o'zini falsafiy dunyosi bor, o'zini olami bor. Har bitta pyesaga, har bitta spektaklga o'zingizcha yondashasiz-da. Lekin bu gal aynan Qozog'istondan taklif etilgan rejissyor bilan nazarimda ikkinchi marta ishlashingiz bo'lsa kerak-a, sizni ham? Yo'q, yo'q. Men bu rejissyor bilan birinchi marta ishlashim. Rejissyorni to'g'risi men bilmasdim, tanimasdim ham. Men uchun bu rejissyor bir ochilmagan bir ijodkor bo'lib yuzma-yuz keldik. Men ularga bir uch xil yo'nalishda, uch xil yechimda o'zimni fikrimni ko'rsatdim. O'shandan ularni qanaqa yo'nalishda dunyoqarashi, o'sha rejissyorda qanaqa bir yondashishi, qanaqa yo'lda ekanligini bilib olish uchun shunaqa bir yo'l tutdimda, ramziy, realistik, bir falsafiy yondashdimda. Rejissyor shuni
xursand bo'lib qabul qildi. Rejissyor baribir spektaklni oboruvchi birinchi bosh rejissyor bo'ladi. Biz rassom ham postanovkachi bo'lgan bilan mas'uliyat rejissyorda juda katta bo'ladi. Shuning uchun endi bularni bilmaganim uchun men bir nechta yo'nalishda ishlab ko'rsatdim. O'ziga yarasha bir kamchiliklari ham bo'ldi, o'ziga yarasha kattaroq bir yutug'i ham bo'ldi. Yaratgan mana shu falsafiy bir asarim tinch turmadi. Nafas oldi, yashadi. Juda qisqa vaqt ichida qildik. O'shandan men ozgina ko'nglim xijol bo'lib turgan joyi bor. Men buni bir oylab ishlashim kerak edi. Lekin qisqa vaqt ichida 10 kunni ichida yordamchilar jalb qilib yaratdik. Baxtiyor aka, keling. Nazarimda ishingiz juda ham ko'p, chunki shogirdlaringiz ham sizni kutib qolishdi. Biz esa sizga xalaqit bermaymiz. Marhamat, ishingizni davom ettirishingiz mumkin. Biz esa ayni damda sahna ortidagi bir necha aktyor va aktrisalar bilan suhbatni davom ettiramiz. Bugungi oq kema pyesasini sahnalashtirishga aynan Qozog'iston Respublikasidan rejissyor chaqirilgan, ya'ni Abubakir Rahimov. Biz hozir ularni suhbatga chorlamoqchimiz. Abubakir aka, assalomu alaykum. Uzr, bugun mana shu qo'yilayotgan oq kema spektakli o'zi sizga yoqdimi, ko'nglingiz to'ldimi? Mana necha kundan beri premyeradasiz. Творческий odamning ko'ngli hech qachon hech narsaga to'lmaydi. To'ladigan narsa bizning oldimizdagi qo'yiladigan dunyolarimiz. Bu yerdagi spektaklga men rizachiligim ko'p. Өйткені бұның значениесі өте үлкен. Неге десеңіз, сіздердің президенттеріңіз айтқан саясатқа байланысты Милли театр бірінші болып бастама бастады. Өзбек театрда қазақ режиссері қырғыз жазушысы Шыңғыс Айтматовтың пьесасын қойып жатырмыз. Бұл деген неме? Бұл деген біздің халықтардың бір-бірінен бөліп алатын еш нәрсе жоқ. Бізге барлығы ортақ, біздің тарихымыз ортақ. Мәдениетімізді ортақ, біздің біріміз ака, біріміз ука болған халықпыз, біздің кіндігіміз бір. Рахмат, Абубакир аке. Демек, сізге хам келешекте ижодий парвозлар тілаймыз. Рахмат. Буниятбек, майлы ма біз хазыр бұны хам сұхбатке тартсак? Мархамат, отырчы. Бүгін хазыр адашмасам, сен мана шу ақ кемада ойнайапсан, а? Хаяжонлана япсам, мана хазыр бір нече дақиқалардан кейін зал гавжум болады, одамлық толады. Чүнкі бұ асар енді жүді хан бір оғыр асарды. Шуны енді қанчалік сен ойнайапсам, ұман қиыншылік туғдырмай аптымы сәнге бұн асы? Йоқ, бұ асар мәнге қиыншылік туғдырмайды. Хазыр сіз деттіз, хаяжон болады дейіз. Бізге өргетішкен, хар бір актерді. Шуға бірінші чыққанда азгенчі болсайым хаяжон болыш керек. Хаяжонлана япсана? Азгенчі. Яқшы. Нима деп ойлайсан, шу ақ кемадаги бала билан сана хаятыңны өзді қанақадыр бір оқшаш томонларини топдингми? Нима деп ойлайсан? Өзі китобни оқып чықдыңми? Мен китобини оқып чықдым. Хош. Менге у оқшаш томони у жуда ҳам меҳрибон. Уни дўстлари йўқ бола бўлади. Сана ҳам дўстларинг йўқми? Йўқ, мани дўстларим бор. Aytmoqchiman, u quvnoq bola. Quvnoq bola, shu o'zini zeriktirib qo'ymaydi. Masalan, do'st topolmasa, voy, men do'st topolmadim, bo'ldi, uyda o'tiraman degani emas. Yo'q. Toshlani o'ziga tang shu anaqalarni o'rtoq qilib, o'shalar bilan gaplashib. Mana endi har gal san o'zbek rejissyorlar bilan ishlagansan, endi bu gal esa san Qozog'istondan taklif etilgan rejissyor bilan ishlading, a? Nima deb o'ylaysan? Mana shu narsa sal bo'lsa ham bir qiyinchilik tug'dirmadimi? Yo'q, menga qiyinchilik tug'dirmadi. Xo'sh. O'zi bular juda ham yaxshi ekanlar. Shu qozoq tilida gapirmadilar, bizga o'zbekcha tilida gapirib, kulishib, quvnoq bo'lib, ahil bo'lib ishladik. Aslida oq kema asari Chingiz Aytmatov qalamiga mansub bo'lib, 1969-yilda yozilgan ekan. Buni qarangki, oradan qancha yillar o'tsa-da,
bu asar hech qachon o'z qimmatini yo'qotmagan. Ta'kidlab o'tish joizki, joriy yilning 2-aprel kuni yurtboshimiz tomonidan buyuk adib va jamoat arbobi Chingiz Aytmatov hayoti va ijodining 90 yillikka bag'ishlab qaror qabul qilindi. Oradan mana bir necha kun o'tib, bugun ko'rayotganingiz O'zbek Milliy akademik drama teatrida xuddi mana shunday xayrli ishlarning debochasi deb qabul qilsa bo'ladi. Aynan O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligida ham ushbu qaror yuzasidan chora-tadbirlar dasturi ishlab chiqildi. Darvoqa ta'kidlab o'tish joizki, bugun respublikamizda faoliyat ko'rsatayotgan 37 ta teatrlarning 16-tasida allaqachon Chingiz Aytmatov asarlari sahnalashtirib bo'lindi. Demak, biz esa jarayonni zimdan kuzatishda davom etamiz. Spektakl davom etyapti, ayni qizg'in pallasiga ham yetib keldi. Biz esa sahna ortida ijod qilayotgan bir necha aktyor aktrisalarni hozir suhbatga tortamiz. Qaraylikcha eshik ortida Behzod Muhammadkarimov ham assalomu alaykum. Ko'rinib qoldi Behzod aka, uzr. Bir daqiqaga mumkinmi? Hozir ancha rolingiz menimcha yo'q, hozir sahnaga chiqmaysiz-a? Hozir kontrakt bo'ladi. Kontrakt bo'ladimi? Behzod aka, mana hozir tanaffus vaqtidan foydalanib biz sizga bir necha savollar bermoqchi edim. Yoshligingizda mana shu ohkam asarni o'qigansiz. Bugungi kunda mana shuni sahnada hozir ijro etdingiz. Aynan men sizni shaxsan bu obrazda ko'rmagandim va ko'rishni xohlamasdim ham. O'zim ham ko'rmagan edim. Endi teatrda qaysi rolni berishsa o'ynashimiz kerak. Endi bir tomondan endi har xil bo'lish kerak edi endi serqirralik kerak. Endi mana hozir bu yerda hozir ishlayapmiz. Abu Bakr aka Rahimov sahnalashtirdilar. Endi juda tayyor ekanlar o'zlari bu sahnalashtirishga. Endi shu tashqaridan kelgan rejissyor ham bir qanaqadir yangi bir havo olib kiradi teatrga. Lekin Meksikaga men qiziqyapman. Mana shu aktyorlarni tanlash paytida qanday jarayon kechdi? Shunisini men bilmadim, u haligi bustir. Nima yo'q, badiy kengash xalqigami bilmadim, chunki menga shart etishdi, mana shu rolni o'ynaysan deyshdi, kelindi, o'sha ishni boshlab yubordim. Teatrda qaysi rolni berishsa, shuni o'ynaymiz. Men endi bu darajada haligi salbiy obrazni hali o'ynamagan edim. Murakkab obrazda endi bu. Ha, endi o'sha juda bir tubanlashib ketgan hali salbiy obrazda endi hozir. Shu o'ziga yarasha dardi bo'lsa ham, tomoshabin oliy hakam. Menimcha yaxshi qabul qilyapti. Menimcha mana kecha birinchi premyera bo'ldi, bugun ikkinchi guruh bilan ikkinchi premyera bo'yapti. Kecha juda ham yaxshi qabul qilishdi xalq. Endi hozir bugun mana endi ko'ramiz yana. Yaxshi Behzod aka, ishlaringizga omad, sizni sahnamcha kutib qolishdi. Keling, rejissyordan gap eshitmaylik. Biz esa dasturimizni davom etamiz. Demak, ayni damda tomosha qilayotganingiz reportyor dasturi. Siz qadrli muxlis bilasiz, kim Chingiz Aytmatov asarlarida hamisha ikki obraz ko'zga tashlanadi. Bu ham bo'lsa hayotning oq va qora ranglari. Asar boshlangandan bilmayman, qanaqadir bo'g'zimga bir hayqiriq bir nido kelyapti-da, bilmayman nima uchun. Men aytaman, men oddiy aktrisa bo'lib turib bu asarda har birta o'ynaganimizda yig'lagim keladi. Oddiy insonlar qanaqa qabul qilar ekan, o'ziga bir narsa olarmikin deb o'ylayman-da. Demak, teatrimizga kelgan har birta inson mana shu asar orqali o'ziga bir kerakli mavzuni oladi. Oilani, aka-ukani, farzandni kichkina deb qaramaslik kerak unga. Uni ham o'zining dunyosi bor. Kemaga aytadigan gaplari bor. O'zidan kattalarni hurmat qilish, hayvonlar orqali insonlarga aytadigan gaplari bor. Demak, kelgan inson o'ziga nimadir oladi. Odamlar meni ikki egizimni ikki bug'i bolasini o'ldirishdi. Men o'zimga bola axtarib yuribman. Sen ularni boqmoqchimisan? Ha. Boqmoqchiman, dono ayol. Bo
ham ajoyib o'tdi. Nima deb o'ylaysizlar? O'zingizlar oldingizga qo'ygan maqsadga erisha oldinglar nazarimda. Men Nodir. Menimcha albatta biz harakat qildik. Spektakl o'zi 10-chi spektaklda ochiladi hamma narsa. Bugun endi 2-chi marta, bu sostav 1-chi marta o'ynashi. Lekin menimcha yaxshi spektakl bo'lgan. Mana tomoshabinlarning olqishlaridan ham sezib turibmiz. Juda menimcha juda ham sog'ingandik Chingiz Aytmatovni. O'sha sog'inchlarimizga bir qanaqadir bu spektakl o'z paytida bo'ldi deymiz. Bu o'zimizni bir qanaqadir shu shunday buyuk bitta odamni yubileyga sovg'a kashf etdik. Bunaqa spektakllarda o'ynash menimcha har bir aktyor orzusi bo'lsa kerak. Albatta, Chingiz Aytmatov asarlarini sevmagan menimcha kitobxon bo'lmasa kerak. Mana shu yerda hozir bizni O'zbek Milliy Akademiya Drama Teatriga kelgan barcha bizni tomoshabinlarimiz, muxlislarimiz maza qilib bir maroqlanib, oq kiyimdan maza qilib o'sha holat, o'sha anaqaga kirib o'tirishdi-da, biz albatta o'zimiz ham hayratdamiz. Xush kelibsizlar. Rahmat, sizlarni ko'rganimizdan xursand. Sog' bo'linglar. Demak, guvohi bo'layotganingizdek, haqiqatan ham bugungi mana shu tadbir nazarimda ko'zlangan maqsadga erishildi. Buni esa biz jamiki aktyor, aktrisalarni mana bunday xush kayfiyatda nishonlashayotgandan ham bilib olsak bo'ladi. Nima ham derdik? O'zbek, qozoq, qirg'iz do'stligi abadiy bo'lsin deb qolamiz.